mahalliy tilda aytganda kartoshka burun yoki pomidor burun bo'lib turib tarqab ketishi, egrilik paydo bo'lib qolishi mumkin. O'sha qon bosimi baland yuradigan kasallarda bu operatsiyani qilish mumkin emas. Yallig'lanish qachon har xil gaymarit, frontit, sinusitlar bo'lgan paytida bu operatsiya qilinmaydi. Shu operatsiya paytida homilaga juda ham katta ziyon yetib qolishi mumkin. Hattoki homilani nobud bo'lishiga olib kelishi mumkin. Ma'lumki, burunni bo'shlig'ini o'rtasida yupqa tog'ay ikkiga bo'lib turadi. O'ng tomon, chap tomonga bo'lib turadi. Shu o'rtadagi tog'ayni har xil jarohatlar tufayli, yengil yoki katta jarohatlar tufayli o'rtadagi to'siqni, ya'ni burun to'sig'ini qiyshayib qolishi natijasida nafas olish buzilishi mumkin. O'sha aynan qiyshayib qolgan tog'ayni to'g'rilash operatsiyasi bu septoplastika operatsiyasi deb ataladi. Xo'p, septoplastika operatsiyasi qachon qilinishi kerak? Avvalo, burun suyagi, ya'ni burun to'sig'ini qiyshiqligi bilan deyarli dunyo bo'yicha 85% odam yashaydi shu bilan, lekin bu 85% odamning hammasi ham septoplastika operatsiyasiga muhtoj emas. Nega? Chunki burun o'rtasidagi to'siqni qiyshiqlik darajasiga qarab turib nafas olishga xalaqit beradi yoki xalaqit bermaydi deb belgilanadi. Agar burun o'rtasidagi to'siq qiyshiq bo'lsa-yu, lekin nafas olishga xalaqit bermasa, bu operatsiyaga muhtoj emas. Burun to'sig'i qiyshiqlik darajasi yuqori bo'lib, agar nafas olishga xalaqit bersa, bunda septoplastika operatsiyasini amalga oshirish kerak bo'ladi. Lekin hammaga ham bu operatsiya mumkin emas. Kimlarga? Birinchi bo'lib homiladorlarga. Nega homiladorlarga mumkin emas? Operatsiya paytida umumiy narkozda, mahalliy narkozda operatsiya o'tkazilishi mumkin. Shu operatsiya paytida homilaga juda ham katta ziyon yetib qolishi mumkin. Hattoki homilani nobud bo'lishiga olib kelishi mumkin. O'sha uchun ham hayotiy ko'rsatma bilan homiladorlarda septoplastika operatsiyasi qilinmaydi. Ikkinchisi, burundagi allergik jarayon yoki yallig'lanish jarayonini ayni paytda kuzatilib turishi. Agar allergiya, mavsumiy allergiya bo'lsa, o'sha allergiya kuzatilgan paytida bu operatsiya qilinmaydi. Allergiya kuzatilmagan, tinch turgan paytida operatsiyani o'tkazsa bo'ladi. Yallig'lanishlar, har xil gaymarit, frontit, sinusitlar bo'lgan paytida bu operatsiya qilinmaydi. Qayerda gnoy bo'lsa, qayerda yiring bo'lsa, birinchi u yiringni tozalab tashlab, keyin tinchlantirib olib, shilliq qavatlarni tinchlantirib olib, chig'anoqlarni tinchlantirib olib, keyin operatsiyaga olsa bo'ladi. O'sha uchun ham yallig'lanish jarayonini kuchayib turgan paytda, avj paytida, xuruj paytida bu operatsiya qilish mumkin emas. Uchinchisi, har xil qon kasalliklari bor kasallarda, masalan, qon ivish tizimida muammosi bo'lgan kasallarda yoki davleniyasi, qon bosimi baland yuradigan kasallarda bu operatsiyani qilish mumkin emas. Qachonki qon bosimini normallashtirib, bemorni bezovta qilmaydigan darajaga olib tushirib olgandan keyin kardiologning nazorati bilan, kardiologning ruxsati bilan operatsiyani o'tkazsa bo'ladi. To'rtinchidan, har xil asab sistemasiga bog'liq bo'lgan kasalliklar, ya'ni tutqanog'i bor yoki bosh miya jarohati bor, jarohatini olgan, yangi jarohat olgan, bosh miya chayqalishi bilan og'rigan bemorlarda septoplastika operatsiyasini qilish faqat nevropatologning tavsiyasi bilan, ruxsati bilan amalga oshirsa bo'ladi. Va eng asosiysi, yoshga doir taqiqlovchi belgilar. Bular nimalar? Asosan burun suyagi 18 yoshgacha o'sishi mumkinligi uchun operatsiyani 18 yoshdan keyin qildirgan ma'qul. Burun suyagi to'g'rilash, ya'ni septoplastika operatsiyasini. Lekin hayotiy ko'rsatma bilan bu operatsiyani 2 yoshdan amalga oshirsa bo'ladi. Xo'p, agar burundan 2 yoshli bolada nafas olish juda ham yomon bo'ladigan bo'lsa, umumiy narkoz ostida septoplastikasi operatsiyasini amalga oshirish mumkin. Lekin bir tomonidan yaxshi nafasga kirib turib, bir tomonda suyak qiyshiqligi bo'lsa, yaxshisi bolani iloji boricha 12, 13, 14 yoshgacha kutgan ma'qul. O'shandan keyin o'sha burun suyaklari qotgandan keyin bolani o'sishi, bo'yi bir me'yorga yetgandan keyin, ya'ni boshqa o'smaydigan holatga borgandan keyin operatsiyani o'tkazgan ma'qul. Nega yosh bo'yicha cheklov bor degan savol bo'ladi. Sababi o'sha burun suyaklari o'sganda, bolani bo'yi o'sganda
burunni asli holatda, ya'ni tug'ilgan holatdagi yoki tabiiy holatdagi shaklini o'zgarib qolishi kuzatilishi mumkin. Bu deyarli 100% hammada kuzatilmaydi, lekin ehtimolligi bor burun shaklini o'zgarib qolishi. Ya'ni agar qirra burun bo'lsa, uchqir burun bo'lib turgan bo'lsa, operatsiyadan keyin haligi mahalliy tilda aytganda kartoshka burun yoki pomidor burun bo'lib turib tarqab ketishi, egrilik paydo bo'lib qolishi mumkin. O'sha uchun ham yoshga doir cheklovga juda ham ahamiyat berish kerak bo'ladi. Septoplastika operatsiyasi asosan ikki xil qilinadi, ya'ni mahalliy narkoz ostida hamda umumiy narkoz ostida. Yaxshi mutaxassis, amaliyoti bor, operatsiyani ko'p qilib yurgan mutaxassis operatsiyani 20-25 minutda tugatadi. Operatsiyadan keyin operatsiya bo'lgan kuni, mahalliy narkozda operatsiya bo'lgan kuni yoki umumiy narkozda bo'ladigan bo'lsa, operatsiyadan keyin ertasi kuni uyga javob berish mumkin. Hozirgi paytda o'sha burun ichiga qo'yilayotgan splinlar bu operatsiyani ancha takomillashishiga olib keldi. Shuningdek, oldin ko'p bo'lgan, masalan, operatsiya vaqt tanlaydi degan narsa bo'lgan. Ya'ni qishda qilinadi, qishda qilinmaydi, yozda issiqda qilinadi yoki qilish mumkin emas degan narsalar bo'lgan. To'g'ri, oldin o'sha burunni ichiga qo'yilayotgan narsalar ko'pi bintli bo'lgan. Ya'ni o'sha haligi xalqimizda keng tarqalgan 2 metr bint tiqoradi degan narsa bo'lgan. Haqiqatan ham bir tomoniga 1,5 metr, bir tomoniga 1,5 metr bint taqlanib qo'yilgan. Bu bintlar uzoq muddat turgan. 2 sutka, 3 sutka yoki undan ham ko'proq vaqtga qo'yilgan va havo issiq bo'lgan paytda bu bintlar hidlanish yoki infeksiya tushish, o'sha yerda yiringlashga olib kelgan. O'sha uchun ham ko'p holatda issiqda qilinmagan bu operatsiyalar. Lekin hozir o'sha aytganimdek splinlarning chiqishi, rezinkalarning chiqishi bu operatsiyani ancha takomillashtirishga olib keldi. Bu hech qanaqa yiringlashga yoki ortiqcha qonab ketishga, infeksiya tushishiga yo'l qo'ymaydi. O'sha uchun ham operatsiya, ya'ni septoplastika operatsiyasi hozirgi paytida yil davomida qilinadi. Kun bo'yicha, oy bo'yicha, fasl bo'yicha hech qanday cheklovga ega emas hozir. Bemalol yil davomida xohlagan paytda, xohlasangiz saratonda, xohlasangiz chillada bu operatsiyani amalga oshirish mumkin. Septoplastika operatsiyasi kimlarda qilinishi kerak? Ko'pchilik burundan nafas olishini to'g'ri baholay olmaydi. Ular burundan nafas olishga qiynalsa ham, lekin organizm shu nafas olishga o'rgangan bo'ladi va shuni normada qabul qiladi. Lekin doimiy spreylardan foydalanish yoki doimiy burundan o'sha tirqishdan nafas olish yoki doimiy boshga kislorod yetishmasligi kuzatiladi. Lekin ular aynan burundan nafas olishim qiyin degan narsani ongiga singdirmasligi mumkin. Lor vrachga kelgandan keyin lor vrach bemalol endoskopda ko'rib, norma bilan solishtirib, suyak qiyshiq bo'lsa yoki qanaqadir muammo bo'lsa bemalol bemorga tushuntirib, uni aytishi mumkin va o'zaro kelishgan holatda bu operatsiyani amalga oshirish kerak yoki kerak emasligini aytsa bo'ladi, tushuntirsa bo'ladi buni. Burun to'siqning qiyshiqligi ko'pchilik buni o'ziga norma deb qabul qilgani bilan, lekin doimiy nafas olishdagi qiyinchilik, doimiy kislorod yetishmovchiligi baribir o'zini izini qoldiradi. To'g'ri, masalan, kamdan kam holatda qonab bezovta qiladi yoki xurrak otmasligi mumkin, lekin ko'rinmaydigan belgi, ya'ni bosh miyaga kislorodning yetishmovchiligi doimiy bosh og'riq olib kelib bemorni holsizligiga, uyquga to'ymasligiga yoki tiniqib uxlamasligiga olib kelishi mumkin. Jizzaki bo'lib qoladi, asabiy bo'lib qoladi. Bunga juda ham e'tibor berish kerak bo'ladi bemorlar. Faoliyatimiz davomida umumiy hisobda 7000 tadan oshiq operatsiyalar amalga oshirgan bo'lsak, shundan deyarli 4000 ga yaqin operatsiyamiz aynan septoplastika operatsiyasi hisoblanadi. Bu juda ham ko'pchilikda uchraydigan kasallikligi uchun operatsiyalarimizni foiz hisobidan ham ko'prog'i septoplastika operatsiyasi. Lekin bu 4000 tadan yuqori operatsiyalarning hammasi o'sha tekshiruvdan, yaxshi tekshiruvdan o'tgan va operatsiya qilish shart bo'lgan bemorlar hisoblanadi.
Bizga ko'pchilik kelishadi, burnimda suyagida qiyshiqlik bor ekan va operatsiya qilishim kerak ekan deb kelishadi. Lekin o'sha paytda o'sha allergiyasi bo'ladi yoki yallig'lanish kasalligi bo'ladi. Agar bunaqa bo'lib turgan bo'lsa, biz birinchi bo'lib o'sha dori-darmon bilan konservativ davolab ko'ramiz. To'g'ri, ko'pchilik holatda bemorlarimiz konservativ lecheniya bilan davolash bilan septoplastika operatsiyasidan qutulib qolishi mumkin. Nega? O'sha paytda bezovta qilib turgan narsa aynan septoplastika, ya'ni burun to'sig'ini qiyshiqligiga bog'liq bo'lmagan holatda burun berkilishi bo'lishi mumkin. Biz konservativ dori-darmon bilan davolaganimizda o'sha yallig'lanishlarni olamiz va burunning qisman qiyshiqligi uni nafas olishga hech qanday xalaqit bermasligi mumkin. Shunda bemorlar operatsiyasiz burundan tiniq nafas olib ketishi mumkin. Shu holatda burunda operatsiyasini qilmaslik to'g'ri hisoblanadi. Hozir aynan shu mavzuga bog'liq bo'lganligi uchun ham bitta bemorimizni uchragan narsani aytib o'tib ketmoqchiman. Ham qiziq, ham muammoli holat bo'lganligi uchun bemor 2 marta operatsiya o'tkazgan burnidan, aynan nafas olishni tiklash operatsiyasini o'tkazgan. Anamnezda surishtirganimizda ikkala operatsiyasi ham burun chig'anoqlarini qisqartirish operatsiyasi o'tkazilgan. Ya'ni yon tomonda o'sha hid bilishda ishtirok etadigan, nafas olishda ishtirok etadigan, kislorodni sezishda ishtirok etadigan, changlarni ushlab qolishda ishtirok etadigan chig'anoqlarda qilingan operatsiyalar. Lekin asosiy muammo, ya'ni burun to'sig'ining qiyshiqlik muammosi saqlanib qolgan. Unga ikkita holatda ham shu burun o'rtasidagi to'siqqa tegilmagan. Nega deganda, bu burun o'rtasidagi to'siqni hamma ham qilavermaydi. O'ziga xos nozikligi borligi uchun ham bu ikkita operatsiyani kim qilgan, qachon qilganligini ma'lumotni biz bilamiz. Yoshroq holatda yoshroq vrach qilgan operatsiyani yon tomondagi chig'anoqni kesib tashlash operatsiyasi o'tkazilgan. O'sha paytda qisman ochilgan nafas, lekin burun to'siq qiyshiqligi uchun baribir 1 yil, 1,5 yil o'tgandan keyin bu muammo qaytadan takrorlangan. Va bizga kelyapti, shunaqa burnimdan operatsiya o'tkazganman 2 marta dedi. Endoskopda ko'rganimizda o'sha chig'anoqlarda kesilgan holatlarni aniqladik, lekin burundagi asosiy muammo burun to'sig'idagi qiyshiqlik saqlanib turganini ko'rdik. Va bemorga yaxshilab tushuntirildi, shunaqa burun to'sig'i qiyshiqligi haqida ma'lumot berildi. Bemor bunga operatsiyaga 3-marta burun operatsiyasiga rozi bo'ldi. Operatsiyasi o'tkazilib berdi, hech qanaqa muammosiz. Va operatsiyadan keyin splender olingandan keyin bemorda erkin tiniq nafas olish kuzatildi. Shu o'rinda ba'zi bir narsalarni aytib o'tib ketish kerak. Aynan operatsiya borasida ko'pchilik bizga har xil joydan, respublikamizning har xil joyidan murojaat qilishadi. Shunaqa onlayn konsultatsiya berganimizda operatsiya qildirish kerak desak, bo'ldi deyishadi. 1 oydan keyin, 2 oydan keyin yana qaytadan chiqishadi. Doktor shunaqa burnimni operatsiya qildirdim. Ba'zilar yaxshi, rahmat, naf oldim deydi. Ba'zilar doktor baribir nafas olishim ochilmadi deydi. Biz bunaqa paytda, ya'ni umuman lor vrachlar tavsiya berayotgan paytda, operatsiya qilish kerak degan paytda biz bu operatsiyani mukammal amalga oshirishni nazarda tutamiz. Bu operatsiyani qayerda bo'lsa, kimga bo'lsa qildirib ketish kerak deganimiz. Buni o'ziga yarasha nyuanslari bor, ahamiyat beradigan joylari bor. Bu operatsiyalarni mukammal o'tkazsagina o'sha maqsadga muvofiq bo'lardi. Bunga hech qachon shoshmaslik kerak. Agar sizda ham quloq, tomoq, burundan shunga o'xshash yoki har xil muammolar bo'ladigan bo'lsa, bemalol kommentga yozishingiz mumkin yoki ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Biz iloji boricha tezroq hamda sifatli, ishonchli sizlarga ma'lumot berishga, javob berishga harakat qilamiz. Shunga o'xshash qiziqarli mavzular va ahamiyatli mavzularni o'tkaza olmaslik uchun bizga obuna bo'lib qo'ying.